Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizga 44 probali yangi uzuklarimizdan kelgan. Mana bu modelidan, beshko'z uzugimizni qizil va oq variantidan mana bu komplektimizdan yetib keldi. Mana, hop, yangilik komplekt chiqarishibdi. Bu ham juda ham chiroyli. Metallari ham yaxshi, ko'zlari ham shisha ko'zli. Hop, X uzugimizni har xil modellaridan yetib kelgan. Mana, hop, bunisidan keyin mana buni alohida uzugidan ham bor ekan. Hop, mana bu uzugimizdan ham bor mana. Hop, yana uzuklarimizdan taroq uzugimizdan kelibdi. Yangilik mana bu uzugimizdan ham kelgan. Sariq uzugimizdan kelgan. Hop, bu alohida mana bu bundan bir dona kelibdi. Hop, bundan ham bir ikki dona. Bulardan ozgina kelgan. Mana komlektimiz alohida uzugidan ham bor. Mana uzugimiz 44 probali yaxshi variantidan kelibdi. Bundan ham 2-3 dona kelgan xolos. Zakaz berib ulgurib olamiz, qizlarjonlar. Bularni обзор larini tashlab beramiz, xudo xohlasa.